Eshitdinglarmi? Kal boboni yana 1-yanvardan qadr sekin tushib ketaverar ekan. Kelinglar, tez foydalaninglar. Nima qilasizlar yig'ib o'tirib? Azizlar, pulni topish mumkin, lekin bolalikda, yoshlikda topib bo'lmaydi. Ey, sizlarga zo'r, tepa tekinga zo'r maslahat beraymi? Va bu dollarlarni yig'ib yashagandan foyda yo'q, akalar. Bemalol o'zingizni ruhlantirib, o'zingizni siylash uchun zo'r imkoniyatni Tash Avto Center sizga taqdim etadi. Aynan Kegeyli tumanida Qumariq betonkasida joylashgan Tash Avto Center ajoyib imkoniyatlarni sizga berar ekan. Aynan GM ga tegishli bo'lgan barcha avtomashinalarni har bir pozitsiyasi aynan bu dargohda mavjud. Kelinglar, tashrif buyuringlar. Xohlasanglar naqdga oling, xohlasangiz 31 dekabrgacha bo'lgan ajoyib aksiya, ya'ni 30% to'laysiz, qolganini bo'lib-bo'lib 5% xarid qilish imkoniyati. Buning uchun sizga Tash Avto Center har doim sizni qo'llab-quvvatlaydi, barcha imkoniyatlarni yaratib beradi. Tashrif buyuring va qolaversa, полный bak benzinmi, полик mi, xullas ko'p-ko'p siylovlar aynan Tash Avto Centerda. Qumariq.